Assalomu alaykum hurmatli aziz vatandoshlar. Biz Samarqand viloyati Pazdarg'om tumani, ya'ni hurmatli do'stlar, Juma shahridamiz. Mana ko'rinib turadigan katta elevatorimiz. Hurmatli do'stlar, Amir Temur mahallasi, Nodirabegim ko'chasidamiz. Do'stlar, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Mana ya'ni usta akamiz o'zlari aka, kayfiyatingiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Hormang endi aka. Charchamayapsizlarmi? Xush kelibsizlar. Demak, akamiz xudo xolasa mana shu uyning husniga husn qo'shib, ajoyib holatga keltirgan akamiz. Demak, Farhod akamizni ishlarini sizlarga batafsil ma'lumotini berib o'tamiz. Farhod aka, hormang endi aka. Ha, salomat bo'ling. Xush Qani, kelibsizlar. rahmat. Bu 60 minglik variant adashmasak, 60 minglik varianti, xudo xolasa. Uy egasi oq qora chiqsin dedi. Soqil qismini ham aytgandek chiqarib berdik. Qoraga oq dona-dona tushirdik. Versace gulimiz derazani chetlariga qoraga oq yo'l yurgani, soqil qismiga esa qoraga oq dog' tomganini chiqarganmiz. Hamda Versace, Versace gullarimiz bor bu yerda. Oddiy fasonda deganga uy egasiga oddiy fasonga chiqarib berganmiz. Juda ham oddiy bo'lsin dedi. demak, Farhod akamiz ishlarini hozir batafsil ma'lumotini Farhod akamiz o'zlari berib o'tadi. Demak, gibka kamin haqida ham to'liq ma'lumot. Demak, bu 60 minglik variant, ha? 60 minglik Prosta variant. Oddiy holatdagi. Oddiy holatdagisi. Agar tekis devorlar bo'ladigan bo'lsa, gibka kamin 1 kvadrati, kilisi 400 gram kilisi, laki, ustidan sepiladigan laki, 1 kvadrat gibka kamini dastavkasi ichida 60 ming so'mdan Samarqand viloyati bo'ylab. Usta haqimiz devoriga qarab 40 ming so'mdan boshlanadi. Tekis devorlar 40 ming so'mdan kvadratiga ishlanyapti. Tekis devorga, tayyoriga 40 ming so'mdan boshlanyapti. Agar ishlaydigan ustida qo'shimcha ishlar bo'ladigan bo'lsa, ustiga qo'shilib ketaveradi. Shunaqa joylari bor. Demak, usta akalarimiz ham o'zlaringizdan topib beraverasiz. Topib beraveramiz. Xohlagan rangidan bor. Shu ko'rsatishga olib kelgandim. Masalan, mana buni kul rang, yo sariq, yo shokolad rang, mana buni shokolad qilib, mana buni sariq qilsa ham bo'ladi. Unaqa qilgan fasonlarimiz ham bor. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Umuman rangda muammo yo'q. Istagan ko'rinishida, istagan rangida chiqarib beraveramiz. Demak, buni yuvsak ham hech narsa qilmaydi. Yuvsak ham hech narsa qilmaydi. Sho'rlash, zaklash. Bu ikki qavat narsa bo'ladi. Osti stiklovaz, usti mramorni tosh bo'ladi, maydalangani. Xohlagan rangida chiqarib beraveramiz. Demak, bu hozir shoplariga nima sepilgan aka? Bu lak bo'lgan bu yer. Aha, lak qilingan. Orqa to'liq lak bo'lganda, splashniga. Birinchisida mana klesi keladi. Klesi kelganda o'zi kli lak bo'ladi. Ikkalasi bitta bo'lib ketganda, ikkinchisida yana bitta o'riladi. Двойный bo'ladi. Двойный bo'lganda mana bu o'rtadagi shoplar rangi ham uchib qolmaydi. Rangi ham uchmagani uchun ancha yilga xizmat qiladi. Quyoshga, sovuqqa, qorga, yomg'irga chidamli. Hozir aka qarang, bu demak, mana bu ustdan hozir o'sha lak sepildi. Lak sepildi. Qarang, laki, kiliyi hamda gibka kaminimiz, uchalasi, dastavkasi, to'rtalasi, demak, Samarqand bo'ylab. Samarqand bo'ylab demak, 60 ming so'mdan, ha? 60 ming so'mdan. 60 ming so'mdan hammasi ichida. Hammasi ichida. Qadrli yurtdoshlar, mana ko'rib turganlaringiz, uyimiz husniga husn qo'shgan, juda ajoyib holatga kelgan, g'ishcha shaklda bo'lyapti. Demak, qora hamda do'stlar, mana ko'rib turganlaringiz. Demak, do'stlar, hozir akamiz 60 mingdan Samarqand bo'ylab deyapti. Aka, bu umumiy necha kvadratdan iborat bu? Umumiy 80 kvadratdan iborat obyektimiz. Umumiy, demak, bu obyekt 80 kvadratdan iborat ekan. Mana ko'rib turganlaringizda juda ham ajoyib. Demak, aka, buni xilma-xil ranglari bor, ha? Xilma-xil ranglari bor. Olib kelgandim ko'rsatishga. Aha, hozir mana ko'rsatib o'tadi ranglarini. Mana do'stlar. Mana marhamat. Demak, endi buni hozircha bu rangini ko'rsatib o'tamiz. Kataloglari ham akamiz o'zlarida bor. Bir bemalol telefon qilsa, murojaat qilsa, ko'rsatamiz. Yerga qo'yavering, lo'shcha yer ekan mana. Demak, tiyomni qorani o'zi oq aralashgani, mana oq sal ko'proq aralashgani do'stlar. Mana mramor qora oq aralashgani, mana do'stlar. Mana ranglar xilma-xil o'zgarib ketyapti. Mana. Mana ko'rib turganlaringizdek. Mana sariqlarimiz oq o'zi mana. Qora mana sokilimizga ishlatilgani, mana bu qizil, qora, oq, hammasi. Shokolad rang, yashil rang hammasidan bor. Yashil ham bor, bemalol. Demak, hozir ko'rib turganimiz hammasi narxi bir xil. Hammasi narxi bir xil. 60 ming so'm. 60 ming so'm. 60 ming so'mdan mana ko'rib turganlaringizdek ajoyib holatga kelibdi mana. Demak,
Mana bu narsa aytadigan bo'lsak, hurmatli do'stlar, gibki kaminimiz xudo xolasa mana chiqqaniga 5 yil bo'ldi. 5 yildan beri bironta yoriq yo stek yo sho'rlash yo namlashga chidamli bo'lib kelyapti. Xudo xolasa yana 5 yil chiqqan bo'lsa, yana 5 yil tashqi fasadlarga, tramitingga yo boshqa narsaga unaqa garantiya hech kim bergani yo'q. Berayotganini eshitganimiz ham yo'q. Gibki kaminga javob beramiz bizlar, lekin sho'rlashga, yorilishga, devor qo'parilib, o'pirilib yorilib tushadigan bo'lsa ham bemalol bu narsa ishlab qoladi. Ostida klininchalik mustahkam narsaki, bu narsani yorilishga ham, sho'rlashiga ham qo'ymaydi, yuzaga chiqarib bermaydi. Demak, bu cho'ziladigan gibki kamin o'z nomi bilan gibki kamin, ha? Shunaqa. Toshli, demak, gibka buglaydigan hamda ham shunaqa. Bugilib egilaydigan. Gibka kamin degani shunaqa ekan. Mana do'stlar, bu agarda mana bu yerimiz o'piriladigan bo'lsa, sho'rlagan bo'lsa, mana bu yoq shu turishiga ishlab qoladi, to'g'risida. Hozir mana burchaklarimiz ko'p joy umalanib qoladi endi aka, sho'r bosgan joylarimiz bor-da. Gibki kaminda endi qulay tarafi hozir mana shu yer o'piriladigan bo'lsa kerak, mana shu yer o'piriladimi? Mana shu joyda qoladi. Sababi bu tomoni ham, bu tomoni ham ishlaydi. Endi travitinda ham yomon emas, hamma fasadni o'ziga yarasha xususiyati bor. Demak, bularda shunaqa. Agarda boshqa shpakilovka, agar boshqa nima bo'ladigan bo'lsa, fasad bo'ladigan bo'lsa, endi nima deymiz aka? Ishlab qoladigan vaziyat bunda ko'pda. Umri cho'ziladi-da endi buni. Nima deysiz? Shunday, umri uzoqroq bo'ladi. Umri uzoqroq bo'ladi. Sho'r chiqarmaydi. Sokinlarimiz ham og'ir bo'ladi. Misolda tushib ketaveradi-da endi nima deysiz? Kafil yopishtirsa. Kafil yopishtirsa tushib ketadi. Bu narsa tushmaydi xudo xolasa. Buni ham xilma-xilligi bor. Internetdan ko'rib akalar juda ham ko'p xili bor. Akamizga murojaat qilamiz. Akamiz ham mana shu Samarqand viloyat Pazdarg'om tuman, ya'ni Parchaqara qishlog'ida. Parchaqara. Ko'pchilik bilishadi. Ne только shu O'zbekiston, даже Qozog'iston, Qirg'izistonlar ham ko'p davlat, ya'ni bilishadi. Sababi shu Parchaqara ustalari qozog'istonliklar to'liq bilishadi, ajoyib ishlaydi, sifatiga ham hammasiga garantiya. Mana akamizga murojaat qilaveramiz. Ekranda raqamlar, Telegram, WhatsApplar bor. Agar sizlarga shunaqangi ishlar kerak bo'lsa, akamizga murojaat qilaveramiz. Aka, ishingizga, kasbingizga barakah. Rahmat sizlarga ham, sog' bo'linglar, charchamangizlar. Omon bo'ling. Mayli, omon bo'linglar. Mayli.